Agar e'tiqod qilayotganingizdek yashamas ekansiz, bilingki, yashayotganingizdek e'tiqoddasiz. Umar ibn Xattob. Dunyo ortda qolmoqda, oxirat qarshingizda turibdi. Har birining o'z farzandlari bor. Sizlar dunyo farzandlari emas, oxirat farzandi bo'lingiz. Bugun hisob bermoq yo'q, amal bor. Ertaga amal bo'lmaydi, faqat hisob berish qoladi. Ali ibn Abi Talib. Alloh taolo taqdiriga, balolariga sabr qilasan yoki halok bo'lasan. Hasan Basri. Ilm bu ko'p gapirish degani emas, ilm Allohdan ko'p qo'rqish demakdir. Abdulloh ibn Mas'ud. Mashhurlikni yaxshi ko'rgan kimsa Allohga rostgo'y bo'lmadi. Ibrohim Adham. Sizga yaxshilik qilgan odamga yaxshilik bilan javob qaytarmog'ingiz yaxshilik deyilmaydi. Yaxshilik bu sizga yomonlik qilgan kimsaga yaxshilik qilishingizdir. Iso ibn Maryam. Odamlar dunyo masalasida shu darajaga yetganlarki, ular bir dirhamni tirnoqlari bilan aylantirib ko'rib, uning og'irligini aniqlab berishadi. Biroq to'g'ri namoz o'qishni bilishmaydi. Hasan Basri. Kichik uyga ey do'st, ayla qanoat, kattasin qurmoqqa yetmaydi fursat. Giyote. Qurilgan imorat buzilgani singari tug'ilgan go'dak bir kuni o'ladi. Xitoy xalq maqoli. Farzand mardni qo'rqoq, saxini baxil qiladi. Dunyo oy kuni to'lgan homilador ayolga o'xshaydi. Uning qachon ko'z yorishini bilmaysan, lekin har daqiqa kutasan. Dunyoning oxiri qiyomat ham xuddi shunday. Shariat bo'stoniga sayr etishda davom qilamiz. Bugungi so'z sahobalarga. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bilan birga yurgan, o'zot bilan yaxshi yomon kunlarda hamnavas bo'lgan insonlar haqida ko'nglimizda borini qoraladik hozirga. Bir tinglab ko'ring. Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, Hamza, Muaviya, Abu Sufyon ibn Umar. Qorong'u yo'l yoqasida nurli shola, to qiyomat bizga hujjat sahobalar. Men sizlarni yaxshi ko'rdim, yaxshi bildim. Hayotingiz hayotimga o'rnak qildim. Rasululloh manhajiga qalbi salim, yo'llarimga nur himmat sahobalar. Sizlar islom siyratini ushlab qoldi. Munofiqlar barmoqlarini tishlab qoldi. Siz ketdingiz bu ummatdan nur yo'qoldi. Sizlar birga ketgan izzat sahobalar. G'orda qolgan birodarin uyg'otmay deb Abu Bakr ilon chaqsa turdi chidab, Me'roj kuni siddiq bo'ldi aylab xitob, tasdiqlayman barin faqat sahobalar. Ayol haq so'z aytsa uni to'g'ri bilib, Umar o'tdi adolatni shior qilib, bir umrga bir libosin dorga ilib, qalbi birla ko'rsatib xat sahobalar. Farishtalar hayo qilgan Usmon o'tdi, tilovat payti boshdan qalqon o'tdi, shuning bilan saodatli zamon o'tdi. Shundan keyin ketdi nusrat sahobalar. Xolid o'tdi badanida tig' yemagan, joyi qolmay biror jangda yengilmagan, Zohid Salmon ibodatla tong bilmagan, ajratmagan jihod to'at sahobalar. Abu Zarning ko'zlarida yondi yolqin, La ilaha illallohni aytish uchun rozi bo'ldi bu dunyoning xor va chirkin hayotiga ulkan jannat sahobalar. Qo'lda bayroq, Makkadagi chiroyli qalb, Rasulining vafotidan qo'rqib yorab, vafot etgan yustuban va yerga qarab, musoablardek ko'ngli hijrat sahobalar. Rasululloh tuyasiga taqlid qilgan, tuyam mening markabimdir bilsang degan, Abdullohlar o'tdi bosib ming bir tikan, lek oyoqqa yetmay zahmat sahobalar. Abu Sufyon Hamzaga bosh egmoq zarur, unda sharaf, unda faxr, unda g'urur, olam sizga bosh egsa ham qalbi mag'rur, boqmadingiz biror soat sahobalar, poyingizda oltin oltin dunyo oqdi, Rumdan tortib Erongacha mamnun boqdi, vale sizning poyingizda xo'p uloqdi, bir qiymati yo'q saltanat sahobalar. Muhojirlik bo'ldi nasib sizga og'ir, ansoriy deb nom olgan ham sizsiz axir, qonqoniga singib ketgan ming bir tomir, bir-biriga nur va rahmat sahobalar. Bugun yo'qsiz, sizsiz ummat, g'arib va xor, o'zidan kam jamoadan yetar ozor, bugun uning yashash joyi keng bir bozor, yotar yeri shum shaytanat sahobalar. Yo'limizni yoritguvchi hilollar yo'q, haromlar bor tuzatguvchi halollar yo'q,
Endi bizni uyg'otuvchi bilollar yo'q, azonimiz bo'ldi g'aflat sahobalar. Erlar erlik qilib haqqin qilmay ado, ayollarin ko'yiga qo'ymish buni savdo. Na'udu billah da yuslikni qilar davo, g'arb quliga do'ngan xilqat sahobalar. Fatvolar bor hadislarga ters yuruvchi, imomlar bor tumorlarga dam uruvchi, Rasululloh la'natlagan tasxiruvchi shaxslar dinga qilar xizmat sahobalar. Islom uchun jahd desalar hayratlar bor. Bunda ruh yo'q, faqatgina suratlar bor. Alamlar bor, sitamlar bor, hasratlar bor. Boradirgina ham kudurat sahobalar. Ilm uchun rag'bat ham yo'q, da'vat ham yo'q. Maishat uchun to'siq ham yo'q, sarhat ham yo'q. Payg'ambarlar merosxo'rin ko'nglichi to'q. Oz bo'lsa ham yo'qdir hayrat sahobalar. Siz harom deb bilgan amal bugun halol. Kabiralar qilinmoqda voh bemalol. Ruhim yig'lar badanimga berib savol. Mo'minliging shubha g'alat sahobalar. Yaxshiyamki tun bor, uxlash vaqti bordir. Tushda sizni ko'rgan inson baxtiyordir. Bu keng dunyo ko'pchilikka balki tordir. Ammo sizlar ulkan sarhat sahobalar. So'z yakuni shuldir. Sizlar islom ahli. Umar o'tdi, o'tdi Usmon, o'tdi Ali. Uchrashurmiz bir kuni inshaalloh hali. Vatanimiz bo'lmoq jannat sahobalar. Bugun zamonni so'kadigan insonlar paydo bo'ldi. Ular bo'layotgan ishlarga zamonni aybdor deb biladilar. Aslida Alloh taolo har qanday balo va ofatlarni qavmlarining haddan oshganliklari tufayli tushirgan. Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam ham zamonni so'kmanglar, zero zamon Allohnikidir degan edilar. Yaxshisi qilayotgan amallarimizga bir nigoh tashlasak, bugungi kunga eng yaxshi izohni topamiz. Qaysi birimiz dunyo tashvishidan boshqa narsa haqida o'ylayapmiz? Qay birimizning qalbimizda asri saodat insonlarning qayg'usi mavjud? Qaysi ko'ngilni bugungi islom holati tashvishga solmoqda? Jimjitlik. Eng qizig'i, ana o'sha solih insonlar ham jannatni orzu qilib yashab o'tdilar. Biz ham uyalmay o'sha jannatga tushamiz deb xotirjammiz. Yanada qiziqarli tomoni shundaki, ular bir soniya bo'lsa ham xotirjamlikka berilmaganlar va Allohning rahmatidan umid qilib yashaganlar. Bizning ma'siyatlarimiz haddan ziyoda bo'lib turibdi, qalbimiz uxloq, ko'zimiz dunyo fitnalariga uyg'oq, uyg'oq va yana uyg'oq. Dasturimiz so'ngida Hazrati Jaloliddin Rumiyning bir baytlarini keltiramiz. Ko'zni yumgil, ko'zga aylansin ko'ngil. Ko'rishguncha.